Ha, gapir, xotin. Qo'ymadasi bezovta qilib qo'ymadimmi? Ay, ishlama, ishlama, обед qilyapman. Nimadir yeb oldingizmi? Ha, nimaga yardim? Bitta буханка bilan suv ichib, qonimni aldab ketyapman endi. Shu uyimizga har pul bo'lsin deyapman-da, onasi. Voy bechora erim. Ha, bunaqada oshqozoningiz ishdan chiqib qoladi-yu. Loaqal bitta bo'lsa ham пирожки yeb oling. Пирожка, пирожка ham pulda endi. Qo'y, пирожка ni shu буханка bilan suv ichib ketavering. Mayli. Mayli. Qanday uyga pul Yaxshiyam bo'lsin. bor ekansiz. Charchamang. Hop, bo'pti. Xalaqit berma. Ha, Kamol. Ulug'bek aka, bormisiz aka? Ha, nima gap? Qarzingizni qachon berasiz? Bir oyga beraman deb 10 million oluvdingiz, aka. 3 oy bo'lib ketdi. Ha, endi o'sha sani pulingni qaytaring deb tirnog'imdan yopishib ishlayapman, sana bilmaysan. Aka, uyda pul qolmadi, nonga ham pul yo'q, aka. Hey, nonga ham pul yo'q deysan, men o'zim ham shu qotgan non bilan suv ichib o'tiribman. Mana Dilshod kabobda o'tiribsiz-ku. Yo'q. Qanaqa Dilshod kabob? Bu kabobga yo'l bo'lsin bizaga ham. Qo'ysangiz, aka, men ko'p turman, siz o'tiribsiz, shartli o'tiribsiz. Dilshod kabobda. Ya qarang. Yo'q. Bunaqa emas, aka. Sog'lik yaxshimi? Ha, o'tirchi, o'tir. So'rang, aka. O'taymisan ya? Pulim yo'q, qayerdan yeyman men? Men bitta yeyman. Ikkita yeyman. No'g'an anaqasiga noniga pul to'lab olasan, mani ikkita shashligiga pulim yetadi hozir. Non 2000 turadimi shunaqa? Ha? Mayli, eta qoling, mayli, nonni men to'layman. Charchagansan ukam? Assalomu alaykum. To'rtta jazchi uyga olib qo'yishman. To'rtta jaz. Bo'ldi. Ikkita jazni shundoq stolimizga deb qo'yib, men o'tirman sherigim bilan. Bo'ldi, o'tiring, o'tiring hozir. Olib beramiz o'zimiz. To'rttani olib ketaman. Bo'ldi, bo'ldi, hop. Kamchiliklar bormi? Rahmat, rahmat. Ko'rmaganda ko'rgani ko'rsin. Mana qara, hammasini yolaysanmi? Yeyolmas ekanman, aka. O'zi anchadan beri shashlik yeyolmay yotgandim. Ha. Yordam kerak bo'lsa deyman-da, mabodo. Mana qara. Hojatxonasi qayerda ekan? Ha, charchamayapsiz? Rahmat, yaxshi o'tirdilar. Mana to'rtta kabobini o'g'ildi. Tayyor, tayyor, turibdi, tayyor, turibdi. Tayyor. Ha. Rahmat. Ha, ha. Lekin to'laysiz pulni. Pulini sherigim to'laydi. Aniqmi? Mana hozir o'zidan so'raysiz, mana hozir. Yo'q. Hozir aniqligisan, ishonmayapti. Nonga o'zing to'laysanmi? Ha, o'zim to'layman, nima? Bo'ldi, shu hozir o'zim to'layman deyapti. Yo'q, mayli. Ha, o'zim to'layman men. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ishondingizmi? Bo'ldi. Rahmat, ketdinglar. Nomard. Maza qilib o'tiramiz degan mijozlarimiz talabiga binoan Nazarberim ustidan 5 qayrog'ochga kirib kelaverishingizda пожарка ni to'g'risida Dilshod kabobdan yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. To'y hashamlagan заказ berishingiz mumkin, доставка larimiz bor. Oilaviy kelib o'tirishingizga ham sharoitlari zo'r. Dilshod kabob.